Assalomu alaykum aziz obunachilar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Bugun biz sizlarga taqdim etayotgan liboslarimiz uyda va ko'chada kiyishga mo'ljallangan velur matosidan bo'lgan liboslardir. Bu liboslardan andoz olib bemalol chiroyli liboslar tiktirishingiz mumkin. Keyingi videolarimizni ham tomosha qilib boring. Keyingi videolarimizda bundan-da chiroyli liboslarni chiqarib borishga harakat qilamiz. Hammamizga ma'lumki, velur matosi har doim urfda bo'lib kelgan. Oldin sizlarga velur matosi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchi edim. Fransuzcha velours so'zi baxmal degan ma'noni anglatadi. Shuning uchun bu matolarni ko'pincha bir-biri bilan adashtirishadi. Bu matolarning farqi shundaki, baxmal matosi ehtiyotkorlik bilan kiyinishni talab qiladi. Velur matosi esa juda bardoshli mato. Chaqaloqlar uchun issiq bolalar kiyimlarini ishlab chiqarishda birinchi raqamli mato hisoblanadi. Bardoshli va chidamliligiga qaramay, velur nozik mato deb tavsiflanadi. Velur matolarini 30 gradusdan yuqori bo'lmagan haroratda yumshoq yuvish vositalari bilan qo'lda yuvish tavsiya etiladi. Telegram ssilkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldiraman. Shu telefon raqami yoki Telegram ssilkasi orqali kirib, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, biz bilan hamkorlik qilishni, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz bilan birga qoling, bizdan uzoqlashmang.